Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz bugün sizler bilan oksol birikmeler ve karbon kislotalar mavzusu bilan tanışıp çıkamız. Mavzumuzun rejasi quyidagilardan iborat. Karbon kislotalar haqida umumiy tushuncha, izomeriya va nomlanishi, tabiatda tarqalishi, fizik ve kimyoviy xossalari, muhim vakillar ve ularning xossalari ishlatilish usullari bilan tanışıp çıkamız. Demek, tarkibida CO, yani karbonil grup tutgan birikmeler, okso birikmeler deb ataladı. Umumi formulası ise NH2NO'ya doğru keladi. Okso birikmelerge demek aldegidler ve ketonlar tarkibida kislorod tutgan birikmeler hisoblanadi. Aldegidlerde karbonil grubu birikkende vodorod atomu bo'ladi. Aldegidlerin karbonil grubu zanjirining boshida joylashgan bo'ladi. RCOR, yani ketonlarda karbonil guruhi iki tomondan radikal bilan bog'langan bo'ladi. Yani iki tomonda joylashgan radikalga bog'langan bo'ladi. Ketonlarda karbonil guruhi zanjirning ichkarisida joylashgan bo'ladi. Nomenklatura va izomeriyasi. İzomeriya turlari aldegid ve ketonlarda uglerod zanjirining tarmoqlanishiga ko'ra oladigan bo'lsa, aldegidlarda mavjud emas. Ketonlarda karbonil guruhining o'rniga ko'ra izomerlarga ega bo'ladi. Aldegidlar asosan tarixiy nomlari bilan qo'llaniladi. Ya'ni unga ko'ra tegishli kislota nomiga aldegid so'zi qo'shib aytiladi. Sistematik nomlanganda esa tegishli alkan nomiga al qo'shimchasi qo'shib o'qiladi. Raqamlayotganimizda aldegid guruhi tomonidan boshlab raqamlab ketishimiz kerak. Masalan, chumoli aldegid, formaldegid yoki metanol deb nomlanadi. Sirka aldegidi CH3 COH sirka kislota etanol deb ataladi. Propion aldegidi propanol. Moy aldegidi butanol deb nomlanadi. Yana valerian aldegidi, kapron aldegidlarini ham olishimiz mumkin. Hop. Aldegidlarda demin, kislorodli organik birikmalardan olinishiga ko'ra spirtlar, bir atomli spirtlar, kislorod tutgan organik birikmalarga spirtlar, bir atomli ve ko'p atomli spirtlarga. Aldegid ketonlari esa karbon kislota ketonlariga, yana kislorodli organik birikmalar karbon kislotalar, efirlar, oddiy ve murakkab efirlarga, uglevodlarga bo'ladigan bo'lsak, bulardan hosil bo'lishini karboksil guruh soniga ko'ra, ya'ni bir asosli, ikki asosli, bir asosliga sirka kislotasini olishimiz mumkin, ikki asosliga shavel kislotasini, ko'p asosliga limon kislotalarini misol qilib olishimiz mumkin. Endi radikalning tabiatiga ko'ra, demak, radikal joylashuv tabiatiga ko'ra to'yingan yes, to'yinganlarga sirka kislotasi, to'yinmagan, ya'ni malin kislotasi to'yinmaganlar, o'zida qo'shboq tutganlarni to'yinmagan kislotalar deb ataganmiz va aromatik benzoil kislotasi, benzol halqasiga ega bo'lgan kislotalarda olishimiz mumkin. Uglerod atomining soniga ko'ra, uglerod 1dan 9 gacha quyi birikmalari va uglerod 10 dan yuqori bo'lsa, yuqori birikmalarini olishimiz mumkin. Fizik xossalariga keladigan bo'lsak, biz bilamiz, uglerod soni 1dan 3 gacha bo'lsa, bular o'tkir hidli suyuqlik bo'lib, suvda juda ham yaxshi eriydigan bo'ladi. Erish xususiyatiga ega bo'ladi. Uglerod soni 4dan 9 gacha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni quyuq, moysimon suyuqlik bo'ladi, ular yoqimsiz hidga ega bo'ladi, suvda yomon erish xususiyatiga ega bo'ladi. Uglerod soni 10dan yuqori bo'lsa, demek hidsiz qattiq moddalar bo'lib suvda erimaydi. Bular ularning fizik xossalarini namoyon etishi. Endi olinish usullariga keladigan bo'lsak, demek spirtlarni oksidlab, aldegidlarni oksidlab, uglevodorodlarni oksidlab olinish usullari keltirilgan. Demek spirtlar oksidlanganda ham karbon kislotalar hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Aldegidlar ham oksidlanganda mana karbon kislotalari olinish mexanizmi ketyapti. Bu yerda kaliy permanganat, kaliy bifromat konsentrlangan sulfat kislotada kislotali muhitda hosil bo'lyapti jarayon. Uglevodorodlarni oksidlanganda ham aldegidlarda hosil bo'lishini ko'ryapmiz.
Bu yerde oksidlanayotgan spirt yoki aldegidning radikaliga qarab turib, tegishli kislotalar ham hosil bo'lishi mumkin. Endi kimyoviy hossalardan yana hop galogen angidridlar olinish usullariga keladigan bo'lsak, yana galogen angidridlar gidroliz qilinganda ham karbon kislotalarda olinishini ko'rishimiz mumkin. Yoki kislota amidlarini gidroliz qilganimizda ham karbon kislotalar hosil bo'ladi. Gidroliz natijasida amiak ajralib chiqib ketadi deydi kislota amidlarida. Hop. Murakkab efirlar ham gidrolizga uchraganda karbon kislotalar hosil bo'ladi. Kimyoviy hossalardan yana karbon kislotalar, ya'ni karbonil gruppadagi vodorod atomining spirtning gidroksil guruhidagi, ya'ni OH gruppadagi vodorod atomlardan kislotalik hossalari kuchli bo'ladi. Lakmusni qizartiradi. Eng kuchlisi chumoli kislota bo'lib, R radikal, ya'ni radikalimiz kattalashishi bilan kislotalik xususiyati kamayib boradi. Demak, to'yinmagan, masalan, uglerod soni teng bo'lgan to'yinganga qarab turib nisbatan kuchli bo'ladi. Radikaldagi galogen kiritilgan, masalan, radikalga galogenni kiritadigan bo'lsak, kislotalik hossasi ortib boradi. Ya'ni galogenning soniga va turiga qarab kislotalar har xil miqdorda ortishi mumkin. Galogen qanchalik ko'p bo'lsa, kislota shunchalik kuchli bo'ladi. Demak, fluor, xlor, brom, yodni oladigan bo'lsak, bu yerda mana kislotalik hossasini kamayib borishini ko'rishimiz mumkin. Karbonil guruhidagi vodorod hisobiga boradigan reaksiyalar, ya'ni metal, metal oksidi va metal gidroksidlari bilan karbonil guruhidagi vodorod hisobiga reaksiya kirishadi va tegishli tuzlarini hosil qiladi. Masalan, sirka kislota bilan magniy reaksiyasi ketyapti, bu yerda magniy atsetati hosil bo'lyapti, ikki molekula. Xo'p, sirka kislotasi mis metali bilan mis atsetat, demak, atsetatlar, ya'ni hosil bo'lishda sirka kislotalariga metal ta'sir ettirganimizda shu tuzning atsetatlari, kislot tuzlari hosil bo'ladi. Ishqorlar va asoslar bilan ham ta'sirlashgani tegishli tuzlar hosil qiladi. Mana sirka kislota natriy gidroksidini reaksiya kirishib natriy atsetatini hosil qilyapti. O'zidan kuchsiz kislota tuzlaridan kislota qoldig'ini siqib chiqara oladi. Demak, mana o'zidan kuchsiz bo'lgan kalsiy karbonat tarkibidan kislota qoldig'ini chiqarib, kalsiy atsetati hosil bo'lyapti. Bu yerda suv va karbonat angidridi karbonat kislota hosil bo'lib parchalanib ketyapti. Xo'p, karbon kislotalar, demak, vodorod galogenidlar bilan reaksiya kirishib va amiak bilan reaksiya kirishadi va spirtlar bilan reaksiya kirishadi. Bular kimyoviy hossalardan biri va mexanizmlari quyida berilgan. Tegishli galoidlarni, amino birikmalarni va OH radikalli birikmalarni hosil qilyapti. Xo'p, karbon kislotalar yana muhim reaksiyalardan biri eterifikatsiya reaksiyasiga kirishadi. Eterifikatsiya reaksiyasi ajralayotgan suvning miqdori vodorodni, ya'ni spirtdan, OH esa kislotadan hosil bo'ladi. Bu yerdagi vodorod spirtdagi OH guruhidan, OH esa kislotadan hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Sirka kislotaning metil efiri yoki metil atsetat kislota hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Eterifikatsiya reaksiyasi mana gidroliz ta'sirida. Radikaldagi vodorodning almashinishi natijasi reaksiyalar yorug'lik ishtirokida xlor ta'sir ettirilganda galogen kislotalar hosil bo'ladi. Xlor sirka kislotasi, dixlor sirka kislotasi, trixlor sirka kislotasi bosqichma-bosqich ketadi. Oksidlanish reaksiyalari. Demak, oksidlanish reaksiyalari oson oksidlanadi. Sirka kislotasi o'tkir o'tgandan keyin oksidlovchilik chidamliligi ortib boradi. Yana ular kumush ko'zgu reaksiyasiga ham kirishadi. Chumoli kislota juda ham oson oksidlanadi. Eng muhim vakillardan biri chumoli kislota sanoatda metanni katalitik oksidlab olinadi yoki is gazini natriy gidroksid qizdirish bilan ham olinadi. Chumoli kislota juda o'tkir hidli, rangsiz suyuqlik, 101 gradusda qaynaydi, suvda istalgan miqdorda eriydi, terini kuydiradi. Dastlabki chumoli chumoli bezlaridan olinganligi chumoli kislota deyiladi. Kichitki o't va archa tarkibida bo'ladi, qon va muskul tarkibida biroz miqdorda uchraydi. Sanoatda olinishi quyidagi butanni katalitik oksidlab olinishi, is gazini metanolni
bir ta'sirda o'xshanishdan olinadi.